Assalomu alaykum, monzachilar, shotdamisizlar? Monzachilar, chatdamisizlar, okalar, monzasizlar-yu. Bo'ldi endi. Banan. Bittasini yeysiz degan umiddaman. Bu sariq bananlar sizga подарок. Puliga o'zingizni tiklab oling. Tuzukroq kiyim oling o'zingizga, брат, buni puliga. Mana shu yerdachi, mana shu Nayzaxon degan qiz. Без прикол, man shu yerda gapirganman, mana shu joyni ham kesib tashlashgan. Shunaqa pul haqida gapiryapti mana. Man gapirmayman-da, например, bu kun bilan ko'rishib qolsam yoki urushib qolsam, o'zimni o'zim pulni tiqavermayman. Прям anavi gap bilan gapirib, gapirib, anavi qilavermasa, sikib yubormasa. Pul, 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 yana pul, keyin oxirida kelyapti-da, qo'limizga bunday tangachani berib ketyapti, aboni qo'liga tangani berib, "Mela, sizlarga kerakroq bo'ladi" debdi. Keyin man aytyapman veb kameraga, mana shu qizni по факту, mana shu по факту man bu yerda chestdan ketish yoki boshqa narsa emas. По факту mana shu qizni uchta uchovini dadasi bor degan umiddaman. Mana shu uchovini dadasi pul topadi. Mana shu uchovini pulini qo'shsa ham, man topayotgan pul bo'lolmaydi. Man bu narsani o'sha videoda ham aytganman, videoda kesib tashlashgan mana shu joyni. Lekin mana shu gap fakt. Agar uchovini dadasi bilib, qanaqa ishda ishlamasa ham, necha pul topsa, uchovidan ko'p topaman dadasini. Реально, без прикол. Носки ngizni ko'rsin, носки ngizni. Pul haqida gapiravergani uchun, anavi Chidolmasanglar, pulli gaplar qilavergani uchun man ham bu gapni gapirganman. Kelib qizlarga gap Mana shu joyni tashlamanglar. kesib. Chidolmasanglar, gapirmanglar. Носки ngizni ko'rsin. Носки m esicho benziningizdan qimmat. Urushmaymiz, urushmaymiz, bo'ldi, bo'ldi. Benzin Yana pul haqida gapiradi, yana pul. Urushmaymiz, urushmaymiz, bo'ldi, bo'ldi. Hop, Sen nimadir pick me dugonang. Bankcha qo'yib qo'yinglar shu yoqqa. Может, bolalarni puli ko'p-ku, bolalarni puli ko'p-ku. Может, ular bizga nimadir kirsin. Mana. Keyin yuring, bolalardan so'raymiz. Bolalardan so'raymiz, bizga nimadir Aslida grep hech qachon qiladi. unaqa qilmaydi. Bolalar, qaranglar. Bitta iltimos borda sizlarga. Iltimos emas, bitta taklif borda. Pulinglar ko'p-ku, bizga grep qilmaysizlar mabodo. Yo'q. Sizlar Qarasak o'tirdi. Ikkitasi puli, man ko'p o'zini chiroyliroq his qilyapti deb turib, hozir man so'rayman, bular mani hurmat qiladi, там beradi degandi. Ikkalasi ham yo'q dedi. Qanaqa chiroyli! Reka to'rga ikki, долбоёб, to'rga ikki reka. Shipir qoqadigan borku, shipirni Yo'q, olib yo'q, yo o'zini самооценка qilib turib, ikkalasi Bu strimda qizlar ko'rsa, mana ko'ryapsizlar. Man gapirayotganim yo'q sizlar. Man bolalarni topinglar, o'zi bilan gaplashinglar. Reka deb man aytganman, mana aytyapman. 500 mingga, 500 mingga ovqatlanish. To'rga ikki olamiz. Reka. Ey, yiba! 470 ming. Teshib chiqsin. Ekan. Нахуй, нахуй, nima kelyapti orqadan? Нахуй gapiryapti kelib. Mana bolalar, hozirgi bolalar bitta dona suv olib bera olmaydi. Qovunni qovun yeyotgan ekan. Qarasam, qovun tanlayotgan ekan mana bular. Ajoyib. Угарный anekdot aytib beraman-da. Qovunlar qovun yeyadi. Bilaman, sizlar bizga dushmanlik qilyapsizlar mana. Mana shuni yesanglar ham. Qarang-da, esicha informatsiya uchun bu handalak qovun emas. Nima bo'lsa ham bu. Qarang, boshingiz bilan bir xil ekan lekin. Men boshim sal avval. Nimadir hidi kelyapti. Qarang, mana shu yerda, mana qaranglar, mana shu joyda реально jala piyozni hidi chiqqanda, реально piyozni hidi chiqqan jalab. Без прикол piyozni hidi chiqqan. A bu qiz jalab ozida chiqib o'zingizga uryapti deydi. Hozir yedingmi, yedingmi deydi. Pizza jalab. Nimadir hidi kelyapti. Og'zingiz hidi burningizga urayotgan. Aa, Yedingmi? бля. Молчать. Ha. И Молчать. Молчать. Молчать, молчать, будет молчать, gapirmay, молчать, молчать. Ruscha bir nima desam bo'ladi? Bir ikki qator she'r ruschada aytib bersalaring, anavi gaplarni gapirolmay qoladi. Qaranglar, mana реально молчать deb. Yedingizmi? Молчать. E? Молчать, молчать. 2008mi? 2008mi? Молчать. Okey, menga ham? Ha, yo'q, sanga emas. Gapir, gapir. Man 2008man, lekin 2008 o'tirib mana shu yerga qilmayman. Bunaqa молчать. Ben bu- Bizga uryapti. Молчать debdi. Молчать. Молчать. Ha, T o'g'ri, молчать. Ha. Yedingizmi? Молчать. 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 Ha. Молчать. Bu opani o'qigan. Shamol Qahhorov qachon anons berdi? Bir hafta opa Tayyorlar. Hozir menga kimdir gapirib qolsa-chi, nima qilaman man? Voy, hozir bismillah kulib qo'ysa nima qilaman? Hamma narsa aytadi. Ana gapiryapman-ku. Nimadir gap. Сразу ana anti gapirlar. Sizni hamma yomon ko'radi. Dadam, oyim, qishloqdagi opamlar, magazinchi G'aybulla. Ukam, tiqilmagin. Nima qildim? O'tib ketadi, iltimos. Kattalar gapirayotganda kichkinalar jim turadi. Sizdan kichkina odam Gap yedi. Бля. Что происходит, блядь? Дайте умереть. Yedi, yedi debdi. Xursandchilik. Yedirdim, сука. Kimsa Aslonboyni yedirib qo'ydim, jiyanlar. Aslonboy yedi. Yedi, yedi, yedi. Kamol Qahhorovda agar Editda chiqyapti. Kamol Qahhorovda agar videosida bor-ku, so'kinish bo'lganda. Сука, mana qiz обморок ka tushardi. O'lardi biram. Odam aborigen, odam aborigen. Qo'yinglar mana shuni. Aborigen, если что, anavi jalab The Forest degan o'yinda hayvonlar bor, anavi odamsimon bir долбоёб hayvonlar yugurib kelaveradi odamni ko'rsa. Ana shunaqa odamlarga o'xshatib aborigen deganman. Zombida типа nima desa, Neandertal, tog' odam. Bitta kalitimiz yo'q bizani. Bra! Mana shu yerda Kamol реально jalab. Biz isib, qavillab narsalar ko'tarib kelyapmiz. Lift yo'q, lift ishlamayapti. Liftga kalitni bosish kerak. Kamol afga, yonidagi operator afga, hamma afga. 7 ga chiqolmaymiz biz. Плюс bitta женщина keldi. "Opa, siz bilan chiqib olsak bo'ladimi?" desam, "Нет, пожалуйста, не надо" dedilar. Просто o'zlari chiqib ketdilar. Biz долбоёб dek kutdik pastda bir yarim soat. Hech kim telefonni ko'targani yo'q. Bitta opaga iltimos qildik, siz bilan chiqib olsak bo'ladimi? Disrespect joyiga Kamolga. Yo, keyin chiqdik bir yarim soatdan keyin. Нет dedi, такой. One hour later. Bolalar pastga qo'yib ketibdi, liftni jetoni man dedi, o'shaning uchun boydan beri chiqolmayapti. Chiqa olishmayotgan ekan. Hozir telefon qilyapman. Bilmadim, lekin серьезно, bu galgi состав negadir bir-biriga tashashib, oxiri tinchlik bilan bo'lsa bo'ldi ish qilib, to'g'risi man qo'rqib ketyapman, xuddi urushib ketishadi deb o'ylayapman. Bilmadim, как будто. Mana shu ana videoda xafa bo'lganimni sababi bilardim-da. По-любому jallab mana shu video chiqadi. Bir stream qilaman. Streamda обязательно jallab gapirmagan joylarimni gapirib, kulmagan joylarimda kulib o'tirishim. Man o'ylayapman, то что Уже qizlar ham yurgan. bir-biri bilan chiqishmayapti deb o'ylayapman. Uzr dunyo, uzr dunyo, liftni bosmanman. Nima degani uzr dunyo? Nima hamma yuz qilyapti? Nima uzr dunyo? Nima u? Ana kecha ko'rdim man, ana futbolist брат lar chiqayotgan, kim edi? Uzr dunyo, uzr nimadi? Qalay bo'ldi? Uzr kitob. Вот mana qizlarnikini bildim. Pul nechi pul qoldi? Nechi pul ketdi? Короче, 500 mingga ovqat yedik. Voy, 500 mingni ham ovqatlanadimi u 500 mingga? Yo, bozorlik nechi pul bo'ldi? Bozorlik nechi pul bo'ldi? Короче, bozorlik. To'xtat, mana shuni to'xtat. Sariq Orqaga qaytar. rang narsa bo'ldi. O, avatar endi imba anaqa endi, telefoningni. Voy. Legenda. Bozorlik nechi pul bo'ldi? Короче, bozorlik Ikkinchisi. 80 ming bo'ldi zog'. Sariq rang narsa topmadinglarmi? Chips, chipslar yeb o'tirishga. Topdik, hamma narsa topdik, просто уже ketmaydi. Дальше ketsa, mana bu yerda tualet bor. Mana eng ashaddiy. Man sovg'a qiluvdim buni. Ayoy. Man olib kelib berdimmi, voy? Mana shuni ikkitasini birlashtirsa, ладно. Серьезно, yo'q. Qorninglar to'yib qoldimi? Ha. Yo, Ideal yemagan narsasiga to'ydi deb. suv bilan ichdinglarmi? Запивать qildinglarmi? Ha. Qizlar реально yeyapti ular. Вот mana shokoladlar hammasini tugatishdi. Mayli, sizlar bemalol ovqatlaninglar, yana ketadigan bo'lsa. O, ketadi-yu. Yozda ham olasizmi? Ikki narsalarim bor. Ishlamaymiz. Ishlamaymizmi? Mayli, sizlar bemalol 1 soat qizlar ham u yoqda bolalar ham ovqatlaninglar, mazza qilib. Agar ketadigan bo'lsa Aslanboy, 1 soatdan keyin sizlar yana ovqatlanishga chiqib ketasizlar lekin. Yoki заказ qilamiz, ha? Yo, chiqib ketasiz. Inshaalloh ham ko'raveramiz, yashaylik. To'xtanglar, bolalar. Sizlar operatorga ham ovqat olib berdinglarmi? Ha, biz ham olib berdik. Bizani operatorimiz жёстко ovqat yegan. Yo'q, e? Operatorimiz Abudenkda keladi, если что. Biz ham operatorimizni yaxshi ko'ramiz, olib berdik biz ham ovqat. Oy, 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 oy. Ana bor edi-yu. Shanba kuni ertalab O'zini Qara, endi sizga gap so'zsiz tushunyapmiz bir-birimizni. qisi bir yuring dedi o'tloqqa. Zorman dedi. Nezixandan streamerlar uchun Ba'zi O'zbekistonda gap bor, bir-birini eng tushunadi. zo'r streamerlar uchun Nezixandan. Ular uchun emas, O'zbekiston Mana shu yerda prям o'zimni o'ldirgim keldi. uchun aytsam Ha, bo'ladi. mayli, O'zbekiston uchun ekan, mayli. Biz uchun ham nimadir qila olasizmi? Yo'q, hech nima. Tushunarli, siz bilan hammasi. Bo'ldi o'sha. Mayli bog'laringda ter to'kay tinmay, mayli yashay bir zum rohat ne bilmay, Tepadagi gap, boshimdan pastdagi zar to'kib tillo nimaga sochsa-da, to'g'ri kelmayapti. o'zgaga bir siqim Ikki qilinglar buni dunyodan Mehring onasini. yuragimni nuri quyoshi. Kuldirmanglar, aytishga qo'yinglar, she'r so'radinglar, aytishga qo'yinglar. Kim kuldirdi hozir? Yo'q, sizlar emas, bu yoqda Ozoda kuldirdi. Uzr dunyo. Полный shunaqa o'tiring, yarashdi Реально, sizga. бля, Брат, o'zingizni joyingizni, o'rningizni topdingiz. Federalimiz nechinchi yili? Siz nechinchi yilsiz? 98misiz? Yo'q, 2005lar. 2005? Серьезно? Kim 2005? Yalab. Sizmi? 2005. Nima? Miyam ishlamayapti. O, bu uylarni ko'rganda qaranglar. Ha, buvda basharani qara, buvini berib turibdi. 2005 mi? Federalni 2005 mi? Да. Boylar bilan biz родной lar. Xohlasanglar, vaqt o'tkazishga PlayStation o'ynab tursak bo'ladi, xohlasanglar agar. UFC o'ynaymizmi? Ha, go, go, go. Kim o'ynaydi? Ha, qizlar, kimdir UFC o'ynashni biladimi? UFC нагибать qilaman. PlayStation'da Neziha? UFC urushadiganmidi? Ha? Hozir mana bu qiz hamma joyga aralashganda, bu yerga ham aralashib qo'yadi hozir. Да, типа. Aslan bilan Sevnurni birga bir UFC'da qo'yamiz-da. Ana bittasi kelib olib aytadi, Yaxshi emas, lekin birga bir qizlar bilan UFC burningni urayotgandir deb o'tib ketdi. Бля, yana gapiryapti mana shu narsani. Uf. Внимание yetishmayapti. Ko't bo'lib внимание yetishmayapti. Maksimum ko'chadagi kuchuklar qarashi mumkin bu qizga. Boshqa hech kim qaramaydi. Shuning uchun Terisini rangi ikki xil. Odamlar bilan kontaktga kirishga harakat qilyapti. Nima qilib bo'lsa ham odamlar bilan gaplashish kerak. Faqat ko'chadagi kuchuklar gaplashyapti bu qiz bilan. Yoki jentrasi bor katta bolalar. Пиздец jalab. Yo, bizadan bizdan ovqat qilib Yonzachilar. Sariq salon, CD salon. Chunki Chorsuda hamma joyda zo'r. Jim turgin. Ha, фактанул, фактанул. To'g'rimi? Yolg'on Voy бля, gapirganda bir tan фактанул. olish kerak. Men конкретно yoruvchi Voy бля. Nimaga yana nimadir gapiryapsiz? O'zini anavi милашка. Qo'lim qo'lda. Sodda qizdek Xohlasa quchoqlashman. Nima deyapti? Qo'lim qo'lda. Xohlasiz quchoqlashman. O'runa deb a o Nima uni? Uni. Yo, типа bu men tushundim. Men tushundim, o'zini типа yosh ko'rsatmoqchi. Ha, типа anavi qiz bo'ladi. Yosh emas, yo Анимешник. анимешник emas, anavi типа xayolda бля. Sodda qiz, sodda qiz. Ha, типа yigiti anavi bo'ladi, yigit bo'ladi, qiz kichkina, oy, atam, chuchuni, kichkina qiz, voy, unaqa demang. Bugun что-то kimdir yegim kelyapti. Ay, ay, yamete kudasai. Ana toifadanda Snickers yeyman deganlar deganda. Bir xil. Sekura uring mana, uring. Ey, ay! Shunaqa gapirganmidi bu? Sekura uring nima? Urganim yo'q, urganim yo'q, chat, urganim yo'q. UFCda aytyapti. Я бы жесткий его. Bunaqa anavi harom hayollarga bormanglar. UFCda sekinroq uring debdi. Mana uring. Ey. Ya, bu ham quchoq. Nima urmayapti? Sekura uring mana, uring. Mana bu yerda yana bitta anavi bu подбородок bor ekan. Semizligi yomon bilinar ekan. Shuning uchun basharan qaramda, avvalni qilib mana bunday burunchalarni kichkina qilib, bunday yonlarni konturlar nimadirlar qilib qo'yganda, burunlarni kichkina ko'rsatib, mana bu yerlarni qizartirib. Бля, yomon makiyaj qilibdi. Mana bu nima, mana? Mana bu nima, mana? Mana bu. Охуеть. Охуеть. Mana qara. Turishini. Yaldiryapti-ku, yaldiryapti. Nima unaqa qilyaptilar? Anime turkami? Ey, tomog'ida cho'ti nima? Mana uring. Nima urmayapti? Men o'yinda yutqazaman, hayotda yutqazmayman. Ey. Vay, ortiqcha. Federallarni qizchasini tashlab o'tiribdi Max. Hech ozor bermasdan. Даже mana u qiz federaldan bo'yi uzunda. Yoki shunaqa ko'rinyaptimi bu yotgan? Federallar kichkina odamcha. Sodda. Yo'q, Xo'sh, o'rtoqlar, bizada videoni eng qiziq joyi. Pullar Qorni yana qo'ygan. ochdimi? Да. O'zi qorong'i ham tushdi. Mana. Kiyimini alishtirgan, bu yerda ham katta kiyim kiyib olgan ataylar. Hozir mana chiqib tiqadigan Uyga borib payt. keldim shunda. Ha? Uyga borib keldim Elisha. Bilmayman. Kiysa kiyimini alishtirib bo'lgan ekan. Ovqatni. Sizlar bolalar nima deysizlar? Besh barmoq ketadi. Hozir sizlar ko'chaga yana ovqatlanishga chiqib ketasizlar va o'sha kelishinglar bilan sizlarni vazninglar o'lchanadi. Aha. Faqatgina bitta qiziq joyi bor. Aytasizmi? Yakta Mana qo'limda ikkita shunaqa шарик bor. Har bitta jamoaga bittadan. Mana shu шарик da shart bor. Sizlar hozir ko'chaga chiqasizlar. Mana shu shartni bajarsanglargina sizlarni yegan ovqatinglar hisoblanadi. Shunaqa. Agar mana shu shartni bajarmasanglar, u ovqatinglar hisoblanmaydi, bo'ldi. Ya'ni уже hech nima yemasdan qaytib kelaverasizlar. Bir xilmi ikkalasi shart? Ikkalasi ham ikki xil shart. Mana men рандом ni aralashtirdim. Qizlar tanlaydimi qaysinisini? Qarang, lekin ko'p narsa hal qiladi, shart oson emas. Mayli. Okey, mana bu sizlarga demak. Man ochay, man ochay, man ochay, man ochay, To'xtanglar, man mana ochay. qani birinchisilar. Ber bitta ochay. Ber bitta ochay, ochishga qiziqman ber. Okey, bu shart jamoat joyida. Odamlar ko'p joyda o'sha yerda kimdir chiroyli bo'lib, bundoq круг ni ichida o'ynab berish kerak. Yo'q, просто qo'yib qo'yib emas. Mana odamlar bor joyda odamlar oldida o'ynash kerak. Xo'p, mana endi sizlar ochinglar. Ber, man ochay, bitta ochay, ber, bitta ochay. Kiyimini yechib ko't yalang yugurish. Kiyimni almashtirish. Xo'p, berib turing. Kiyimni almashish. Qizlar bilanmi? Yo'q. Qizlar bilan emas. Xuddi shunaqa, sizlar ham ko'chaga chiqasizlar. Любой bitta randomni odam sizlar bilan kiyimini almashishga rozi bo'lishi kerak. Federal. Mana siz ustida prям bichapsiz ko'chaga. Mani qimmat turadi. Shortingni almashtiraylik undan ko'ra. Bitta dona kiyim almashsanglar bo'ldi. Lekin mana soat emas, nimadir emas, kiyim prям mana Federal bechorani hozir yana ikkita aka aldab tashlaydi. Shortingmi? Bir marta kashf qiling endi hayotingiz davomida. Yana federal, yana federal. Ko'ramiz. Sizlar mayli kimdir rozi qilish kerak. O'sha mayli, buni rozi qilaylik, birinchi uni keyin rozi qilamiz. Давайте, sizlarga omad. Aldashim bor, quchoqlab olib, aldab o'tiribman. Suka. Uka, o'zim kakachalab olib beraman, kompyuterxonaga olib boraman deb. Federal, bitta narsani eshiting bu hayotda. Pulga yechiniladi, kiyinilmaydi. Bo'ldi, sizlarga omad. Voy bolalar, yuringlar, nima qilyapsizlar? Bu yerda tushunmayapman. Mana men shuni ham нарезка ga qo'yishgan, buni ham kommentariyasiga bitta bola gey deb yozgan. Gey. Aslan gey. Ha! Qachon odam bo'lamiz, akalar? Kuchuk, qachongacha kuchukka o'xshab yuramiz? Iltimos, odamga o'xshab zanjir taqaylik. Yuringlar. Jam, biz ham muzika. Loko, loko, loko. Manda qara. Boyagidek balansda qancha desa, oka, nima deb tashlavos? Kiramizda. Bular kim ochkisi? Ana uniki, federal. Narsachalar yeb, suv ichib. Bila kimlar almashamanman, to'xtang. Kelishib beringlar, хотя бы almashmaganga yarasha. Magan ukam, hayotingni nimadir o'zing hal qila olasanmi yo chimildiq kirganda ham kelishib beraylik deysanmi? Реально odamlar brachkasini ustidan kulgandek kulib yuribmiz. Ordingiz kelishib bering просто mana Yur. Kelishib bering. O'xshaymiz mana. Yur. Xullas, bizaga shart berildi hammani yonida likillab o'ynash. Mana. Biraz futbolkangizni alisha olmaysizmi? Futbolkangizni alisha olmaysizmi man bola bilan? Biza короче video olib turdik-da. Qarang. Biza video olib Chiroyli turibdi очки. Mobil olammi? Bacharam bor. Aslam Lolo. Короче, idealni turibdi. Razmer to'rga ming. Alishasizmi? Да. Mana bu bola bilan faqat. Yo'q, men oversize sinmaydi. Bile, очки ni qara. Ah! Vassalom. Ana брат ichida nima o'tdi qara. Alishasizmi deding-ku? Hop, bila hozir Aslanboy bilan alish. Bittasi federalga, bittasi Abuzirga yoryapti. To'g'ri. Yo'q, bittasi sanga, bittasi billaga. Hammasi hazil bo'ldi. Ya endi Nima edi? Разные взгляды на этот мир. Uzr. Типа ana брат bor-u, hozir so'rading-ku sen. Alishamizmi ko'ring deding-ku. Ana брат, давай, давай, Aslanboy bilan alishaman, mana брат bilan. O'zgardi, miyasi o'zgardi. Mana bu bola bilan faqat. Bu bola bilan Брат, gangster. Alishasizmi? Да. Mana bu bola bilan. Alishasizmi deding-ku? Aslanboy alishaman turdi. Bu bola bilan. Oversize sig'maydi jinnimiz. Ya alishdi. Ukam, magin tez yech. Qo'y, kim sendan so'rayapti? Nima qilishing? Yech, sen kelishtirib berding, kelishtirib berdim, yech. Ha, брат alishaman debdilar-ku. Futbolka alish. Очки da Yoningizda o'zi boshqa anoningiz yo'qmi? Voy, voy, ana ular bo'ladi-ku. Bunday bir Matsumura такой, ой, бля. Bir qizlar gapirsa ham gapirmang, iltimos, pizza. Страшный стоп. Chiroyligini qara. Voy, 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 voy. Брат alishaman debdilar-ku. Futbolka alishaylik. Yoningizda Trader. boshqa anoningiz yo'qmi? По факту trader. Trader bo'lib qoldim. Просто berib yuborsa bo'ldi. Alishsalaring kiysa bo'ldi. Hayotdan maqsadi futbolka olish. Sen kelishtirdi deyman. On kelishtirib berdim, yech. Shuncha narsa qilib berdim. Mayli, yuringlar mashinaga. Kelishtirib Ana aka ukaga gapirganda bo'ldi. on kelishtirib berdim, yech. Shuncha narsa qilib berdim. Mayli, yuringlar mashinaga shundoq kiyib olinglar, yuringlar. Ayolimga akam kelyapti, bu. Aka bas ukam. Yutmasa agar men noroziman lekin. По-любому san o'zi federal deb yutqizdi. Yana yutmasang noroziman dedi. 300 gramm. Ya yutamiz, по-любому yutamiz. Qani оценка qilishsa endi kommentariyda. Nima deb o'ylaysiz? Shuni bitta o'zim qutqara olamanmi? Bitta O'tkiz, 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 o'tkiz. Ya to'xta. Oh, рот нахуй. Burunduk seni. Не поддерживаю. O, yo! Asli не поддерживаю, бля. Бля, Islom aka. Ya 3 oyni skip qilmasam bo'lmaydi. 3 oyni skip qilmasam bo'lmaydi. Реально баня kiradi o'zi bolalar. Реально баня kiradi. Islom og'ir. What the fuck? Nima mana u? Nima u oq? Nima u oq? Oq nima u? Бля, uy. Поддерживаю, если что. После меня, что ли? После меня, что ли, бля? Понятно, понятно. Бля. Да, не поддерживаю lekin. Unda o'rtoqlar. Ey, mani ko'rsatib ketdi o'rtada. Нахуй sani ko'rsatyapti, Islom. Nimaga bizni teammateimizni ko'rsatib o'tib ketishyapti video davomida? Nimaga Kamol Qahhorov bizni teammateimizni ko'rsatib ketdi? Nimaga? Pul to'lasin. Islom necha pul berish kerak endi sani faceingdan foydalangani uchun? 100 бакс карту. Unda o'rtoqlar, hammani qoni to'ygan bo'lsa, biz sekin ofisga otlanamiz. Let's go. Yo, lekin Sevnur yeyotibdi boydan beri. Nima yeyapsiz? Shokolad. Bitta kartoshkami? Bitta, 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 bitta. Mumkin emasda, rangi mumkin emasda. Ha, yo'q, mana sariq bo'lgani mumkinmi? Bering, men o'zim ushlab turaman sizga. Og'zimga bitta olib, iltimos. Dunyodagi orzuyim bitta, bitta, bitta. Juda hayajonlanyapman. Bilmadim kim yutdi oxir oqibat. Но, Sevnur haligacha yeyapti. Bola ham popkorn yeyapti, manimcha u vazn bermaydi. O'rtoqlar, birinchi vazn o'lchash kimdan boshlaymiz? Bizadan emas, yo'q, yo'q. Давай, federal. Birinchi bo'lib man. Vaznni o'lchaymiz. Ikkalaringiz zo'r ekan, 200 gramm. lekin Bani federal 300 gramm. Menga yoqib ketyapti. Okey. Endi abuser. Oxirida. Ham hayron. Abuser. Ko'ramiz, abuser bugun necha kilo yig'gan ekan. Okey. Roppa rosa 2 kilo. Xo'p, endi Aslanboy. Necha, qimillamang. 86 hisoblayman buni. Okey. Necha kilo olding sen? Endi qizlar. 1.9. Ozoda, chiqavering. Qanaqasiga? Nayzaxon necha kilo bo'ladi? Bolalar, ishoninglar, нереально lekin. Nima, nima? Behazil. Nayzaxon kabobxonga aylanadi, kabobxon. Yo'q. Kabobxonga aylanadi, kabobxon. Qur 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 qur. Hop, keyingi Sevnur ekansiz. Ha, бля, yamata ko'ra sayin chiqdi-yu asalcham. 59 50. Endi Nejiha. Chiqing. Sizlar qarab bitta. Kabobxonimizga navbat. Uyalmang, uyalmang. Biza hammamiz 2 kilodamiz, biling. Endi menga vaqt berasizlar, men natijalar bilan qaytaman. Bemalol bularni olib turinglar. Degan natija bo'ldi. Sevnur bilishingiz uchun hali ham chiqqani yo'q. Lekin men bola bittasiga garantiya beraman, qizlar реально yeyishdi. Вот серьезно, qizlar реально yedi. Men o'yladimki, ichiga bir tosh bosh solganmi, shuning uchun ichkariga kirib olsa hammasini tashlab chiqadi deb o'ylangandim. Lekin реально 2 kilo yig'ish, bular. Men mayda-mayda yeb 2 kilo yig'dim. Bular qiz bola 2 kilo yig'ish uchun bilmadim. Весь Toshkentda yeb qo'yish Endi kerak. bular yemay yursa kerak deb o'yladim. Yoki 5 Shuncha million bugun yutish uchun pokoyga yuborgan yuborgan. ekan, yoki 5 million yutish uchun. Ha, ko'rding, u yeyishini ko'rding. Bir qo'ryapti uni. Hech qanaqa мухлёвка bo'lgani yo'q. Mana tekshirib ko'ringlar xohlasanglar. Qanaqa qilib? Zo'r, u yog'ini bilmayman. Yamagu! Bitta statistikadan boshlayman. Aha. Bitta statistikadan eng kam vazn yig'gan inson Bu federal. Bu federal bo'ldi. Qanaqa 1.35. Ha, xub, ha, bu yoki поддержка biz uchun. 300 gramm вес yiqqan. 35. Qizlar jamoasida eng ko'p vazn yig'gan inson Ozoda, 2 kilo yu 450 gramm yig'gan. Бля, 2,5 kilo qanday? Охуеть. Ishonmayman-da. Chat, ishonasizlarmi sizlar shunaqa narsaga? Ha, chat? 100 grammi maniki. Chat. Ichidagi. Ey. Долбоёб. Ashunayo, бля, бля. 2,5 kilo вес yig'ishiga. Men ishonmayman, например. Uyalmaysizmi, Ozoda? Shunaqa ham. Voy, qiz bola ham shunaqa yeydimi? Uyalmaysizmi? Yarim kilo. Bolalar, mas qizlardan boshlayman, kelinglar. Qizlar jamoasida 6 kilogramm 150 gramm. Bolalar jamoasida 4 kilogramm 650 gramm. Bizaga Охуеть. shart emas bo'ldi o'sha, biling. Shoshmanglar, shoshmanglar, shoshmanglar. YouTube kanal egasiman. Qonunlarni man qo'yganman. Bundan oldingi ikkita выпуск da qizlar bolalardan kam vazn yig'gan, o'shaning uchun qizlarga 2x imkoniyati berilgan. Bilaman, mana shu yerda просто uyqum kelgani uchun miss qilganman. Просто uyqum kelgani uchun miss qilganman. Пиздец uyqum kelgan. Lekin bu safar bolalar qizlardan kamroq vazn to'plagani uchun o'sha imkoniyatni biza bolalarga beramiz. Bu 5 million so'm pul hali qizlarga topshirilmaydi. Bu pulni shu yoqqa qo'yib turamiz. Любой narsaga tayyormiz. Любой narsaga. Xohlasangiz men geyman deb история qo'yaman. Oranglardan bitta odamni tanlab olishinglar kerak. O'sha odam hal qiladi. Bugun sizlar yutasizlarmi yoki yo'q. Vaznli 2x hal bo'ladi. Faqat hozir o'zida bitta odamni tanlashinglar kerak. O'sha odam bitta narsani bajaradi. Bajarsagina Yo'q, u nima? Fizический. Aytolmayman. Yo'q, tattis. Kam sanga ishonaman. Aslanboy, Nima menga уже ishondi. Давай. O, qanaqa tepada jallab. Qarang. Mana. Odam bo'yi bilan bir xil bo'lishi Masofa. kerak, 2 metr. Mana shu Odamni yerdan bo'yi bilan tekis bo'lishi kerak, ha, ishonsam. Sizda ikkita dona Biz как бля videoda muncha xuddi bir ana O'zbekiston uchun kurash qilayotganda, lekin mana bu yerda ana uni United Kingdommi nima edi? Imkoniyat bo'ladi. UK fucking Yettini man. ko'rolsa, Yo, kecha shu UKA dedik. Круг da yetti bor. UKA. Masjidga poylashingiz kerak-da. Jigarim, qarang, komandani anu sizda Tezlikka qo'yib yuborib. Hozir mas'uliyat. Shoshmasdan, agar bittada poylasangiz, shu 5 millionni bugun san Hech kim jamoaga tepadi. olib ketadi. Qara, qarayotgan Ikki joyim, xda bunday уже qarayapman. 8 kilodan oshib ketasiz. Agar 100 talik bilinib turibdi. Qani, Aslanboy? Voy bila. Onasi ko'chib ketdi. Voy bila, qara, o'zi потолок tepasini bilib turibdi. Tepasi Aslanboy. oxiriga borib qolgan, qara. Oxirida. Aslanboy, Tushunaman. tushirasizmi? Federal Iyi, тренировка federal qilib, birinchiga тренировка qilib. Federal havoga Federal man ham otaman deb o'ylayaptim ichida. Agar tushirib qo'yganimda nima bo'lardi? Tiqib qo'yganimda прикинь man bilan shuncha вес yig'di, jalab piliq bunaqa o'rtasiga sanchib ketib yuboryapmiz pulni olib. Бля. Turish kerak edi lekin. Biroz pastga Ana qo'yish qiz kerak. qilgan makiyajga achinib ketsa kerak, нахуй shuncha makiyajimni ishlatdim. O'ylanib qolgan. Бля. Enta, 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 enta. Enta, enta, chatga enta. Federal W emas, L yozasizlar hozir endi. Abu Sir qizlarga qarab, qizlarning xursandchiligini ko'rib, Abu Sir ham xursand bo'lib ketyapti. Бля. Man Friendly tepaman, federal вообще yig'layapti. Hozir mani uradi aka. Jigani big enter. Aka mani hozir. Gap yo'q. Gap yo'q. Gap yo'q. Gap yo'q. Bolalar выпуск ka birinchi marta qizlar o'g'il boladan ko'proq vazn yig'ib qo'yishdi. Nima deb o'ylaysizlar? Bizani легендарный ustki круг состав imiz bor. Shohruz, Azim, Nizamo. Qo'rqamanman. U yomon shprit tashiydi. U yeb Ular bilan birga kurashni xohlasanglar, bu Bo'ldi, video tugadi, ha? Да, na, уже o'zimni komandam. Assalomu alaykum, monzachilar, shotdamisizlar? Monzachilar, chatdamisizlar, okalar, monzasizlar-yu. Bo'ldi, endi donatlarni ko'ramiz. Atak video zo'r chiqibdi. Video нормальный chiqdimi, chat? Ha? O'zi video yoqdimi sizlarga, нормальный mi yoki dadajon klon bo'lmabdimi?